Keyin ularga yaxshi подарка qarayotgandik hayitga. Pencil ko'rpa набор lardan olib kelib qo'ydik-ku. Wow. Mana buni qarang. Ota ortiqcha maqtashga ham hojat yo'q. Mana buni qarang, wow. Расцветка ni o'zi bitta тема. Sifatni o'zi bitta тема. Постель larini qarang, ishlanishini. Ko'rpani qarang, materialni haqiqiy original Tencel, to'ldiruvchisi ham mana mikrogel bo'ladi. Mana qarang, wow. Nima deyapti расцветка? Go'zalligini qarang buni. Mana buni qarang. Nima deyapti? Haqiqiy luxury sifat deb shuni aytsa kerakda o'zi ham. Buni faqat ushlab ko'rish kerak yoki ishlatib ko'rish kerak. Mana qarang. Bu sifat hozircha kamera ochib bera olmayapti. Faqat ishlatib ko'rish kerak buni. Ushbu набор imizni Telegram gruppamizga kirsanglar, 10 xildan oshiq расцветка si kelgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 1 million so'm.